Assalomu alaykum barcha-barchaga. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni har doim gida Odiljon Fahriddin Qo'yboni bo'lsa-da uchrashib turgandan xursandman. Bugun sizlarga 12 viloyat avtomashinalarini taqdim etamiz. Faqat sizlarga rasm tarqasida video qildik. Obunachilarimizga mono mashina sotishyapti, mono mashinani sotish kerak deb juda ko'pchilik murojaat qilishdi boshladi. Chunki karantin O'zbekistonda boshlangani uchun chiqim mashina bozorga chiqib mashinasini sota olmayapti. Shuning uchun bizga rasm tarqasida tashab ma'lumotlarni berishyapti. Biz sizlarga video qilyapmiz. Video sizlarga yoqsa bitta like bosib qo'ying. Videomizni boshlaymiz. Ana bo'lsa 20 xil avtomashinalarning narxini qildim. Hammasidan bor Nexia, Lacetti, Cobalt, Captiva hammasidan bor. Ko'rishingiz mumkin. Ana bo'lsa videomizni boshlaymiz. Bitta like bosib qo'ying. Ketdiyomiz. Captiva so'ragan obunachilarimiz uchun Captiva avtomashinasini birinchilardan bo'lib taqdim etamiz. Captiva avtomashinasi 2012-yil ishlab chiqarilgan. Avtomashina ikinci padi ise 4 qilingan ekan avtomashina. Bosib o'tgan masofasi 145 ming km bosib o'tgan, kraskasi toza, petno metno yo'q deyilyapti avtomashinada. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor. Avtomashinada 130 litrlik metan gazi bor ekan, ikkita o'rnatilgan ekan. Qom narxi 175 million so'm deyilyapti. Kelishamiz kam bor, variantga yo'q deyilyapti avtomashinaning egalari tomonidan. Jizzax avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamini ekrandan turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasidan taqdim etamiz. Avtomashina bosib o'tgan masofasi 86 ming km bosib o'tgan avtomashina hech qancha yurmagan deyilyapti. Sakadiskga qo'yilgan ekan, yangi balon yumshoq balonda o'rnatilgan deyilyapti. Kraskasi toza, petno yo'q avtomashina. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor. Aynan nechtalik bo'yicha ma'lumot berilmagan bizga. Narxi 7600 dollar, kelishamiz kam bor deyilyapti. Farg'onaning avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamini ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib avtomashina yoqib qolgan bo'lsa, bog'langan holatda sotib olishingiz mumkin. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun Lacetti avtomashinasini taqdim etamiz. 2013-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Xo'p, avtomashina 3-padisi ekan, avtomat korobka deyilyapti. Bosib o'tgan masofasi 151 ming km bosib o'tgan. Kraskasi bor deyilyapti, ozgina joylarda petno bor. Aynan qayerdaligi bizga ma'lumot berilmagan. Egalariga bog'lanib kelishib, avtomashina qayerda petno borligini bilib olishingiz mumkin. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor. Xo'p, narxi 7750 dollar deyilyapti. Kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Variantga sotilmaydigan avtomashinamiz. Andijon avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamini ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun Spark avtomashinasini taqdim etamiz. Avtomashina 2-padisa deyilyapti. 2013-yil ishlab chiqarilgan ekan. Bosib o'tgan masofasi 170 ming km bosib o'tgan. Xo'p, yoqilgisi benzin, metan gazi bor, 4 pakalinali. Avtomashina xadovlari yaxshi, motor drasoti yo'q, eng asosiy yangi balon qo'yilgan yumshoq balon deyilyapti. Narxi 5800 dollar, kami yo'q deyilyapti avtomashina. Farg'onaning avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamini ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib avtomashina egalariga kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Avtomashina yaxshi qaralgan, bir qo'l zavoddan bitta odam olib minilgan avtomashina ekan. Nexia 2 avtomashinasini so'raganlar uchun mana Nexia 2 1.6 motorlisini ko'rsatib o'tamiz. 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Bosib o'tgan masofasi 130 ming km bosib o'tgan ekan avtomashinamiz. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor, 100 talik deyilyapti. Kraskasi toza avtomashina, petno qilinmagan avtomashina, petno sepilmagan. Xo'p, narxi 5500 dollar kelishamiz kam bor deyilyapti. Variantga yo'q ekan avtomashinamiz. Toshkent avtomashinasi. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamida ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, biz bilmagan ma'lumotlar bilib avtomashina egalariga bog'langan holatda kelishib sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Yana bir bor Spark avtomashinasi so'raganlar uchun Spark avtomashinasi 2-padisi 2015-yil ishlab chiqarilgandan ko'rsatib o'tamiz. Bosib o'tgan masofasi 880 ming km bosib o'tgan. Kraskasi deyilyapti. 60% toza deyilyapti avtomashina. Kraskasi 60% toza ekan. 40% kraska bo'lgan ekan. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor. Andijonda avtomashinasi ekan. Narxi keladigan bo'lsa, narxi 5200 dollar, kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'langan avtomashina egalariga bog'langan holatda kelishib avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Avtomashina yoqib qolgan bo'lsa.
Yana bir bor Nexia 2 avtomashinasini 1.6 motorlisidan 2014-yil ishlab chiqarilgandan so'raganlar uchun 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasini taqdim etamiz. Bosib o'tgan masofasi 141 ming km bosib o'tgan, kraskasi toza avtomashina, kraska qilinmagan, pednoy ham qilinmagan avtomashinaga. Xo'p, yoqilg'isi benzin, metan gazi bor. Avtomashina narxiga keladigan bo'lsa, narxi 5600 dollar kelishamiz, kam bor deyiladi. Variantga berilmaydigan avtomashina barterga ham yo'q deyilyapti. Toshkentda avtomashina sekin. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Avtomashinani motorda rasot yo'q deyilyapti. Polisi hul qilingan ekan. Hadovlari yaxshi. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun Cobalt avtomashinasini taqdim etamiz. Ikkinchi partiyasi 2014-yil ishlab chiqarilgandan. Bosib o'tgan masofasi 93 ming km bosib o'tgan. Kraskasi toza, yoqilg'isi benzin, gaz o'rnatilmagan. Hadovlari yaxshi, motorda rasot yo'q deyilyapti. Avtomashinaga yangi balon o'rnatilgan ekan, yumshoq balondan deyil deb aytib o'tishyapti. Narxi 7700 dollar kelishamiz, kam bor deyilyapti. Ozgina tushib berishagan. Variantga sotilmaydigan faqat naqdga deyilyapti. Toshkentda avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun Nexia Donus motorlisidan ko'rsatib o'tamiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan. Bosib o'tgan masofasi 163 ming km bosib o'tgan avtomashinamiz. Kraskasi toza. Avtomashina hali pedno qilinmagan avtomashina deyilyapti. Sakadiski chotki sakadiskalardan o'rnatilgan ekan. Toshkentda avtomashinasi. Yoqilg'isi benzin. Avtomashina faqat benzinda yurgan, gaz o'rnatilmagan deyishyapti. Narxi 6000 dollar kelishamiz, kam bor deb aytib o'tishyapti. Motorda rasot yo'q, hadovlari yaxshi, polisi hul qilingan. Xo'p, egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Avtomashina bir qo'l minilgan avtomashina ekan, yaxshi saqlangan, urilgan, surtilgan joylari yo'q ekan. Ana keyingi avtomashinamiz yana bir bor Spark avtomashinasi. Bu avtomashina birinchi partiyasi 2012-yil ishlab chiqarilgan. Bosib o'tgan masofasi 111 ming km bosib o'tgan. Yoqilg'isi benzin, propan gazi bor avtomashinada nechtalik propan gazlini bilmaymiz. Bizga ma'lumot berilmagan. Narxi 5000 dollar kelishamiz, kam bor deyiladi. Qashqadaryoni avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Biz bilmagan ma'lumotlar egalaridan olasiz. Hadovlari yaxshi, motorda rasot yo'q deyilyapti. Polisi hul qilingan ekan avtomashinaga. Davom etamiz, yana bir bor Spark avtomashinasidan ko'rsatamiz. Sizlar uchun ko'proq Spark so'raganlar uchun Sparklardan ko'proq taqdim etamiz. Ikkinchi partiyasi avtomashinamiz. Bu avtomashina 2017-yil ishlab chiqarilgan. Bosib o'tgan masofasi 50 ming km bosib o'tgan, kraskasi toza, avtomashina pedno qilinmagan. Zavodskiy sakadiski, zavodskiy balonlarda turibdi, avtomashina ko'rib turibsiz, hech qancha yurmagan. Yoqilg'isi benzin, gazi o'rnatilmagan ekan avtomashinaga. Toshkentda avtomashinasi deyilyapti. Xo'p, narxi 6800 dollar kelishamiz, kam bor deb aytib o'tishyapti. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Matiz so'ragan obunachilar uchun 2017-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasidan taqdim etamiz. Best avtomashinamiz, Best. Xo'p, 2017-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofasi 192 ming km bosib o'tgan, kraskasi 25% bor deyilyapti. Atigi 25% kraskasi bor ekan, yoqilg'isi benzin, metan gazi bor. Avtomashinaning narxi 3500 dollar kelishamiz, kam bor deyilyapti. Eng asosiy suyagi butun, hadovlari yaxshi, motorda rasot yo'q. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib, kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Namanganda avtomashinasi ekan. Davom etamiz. Juda ko'pchilik Lada Grand avtomashinasidan so'rashganda 2016-yil ishlab chiqarilgan Lada Grand avtomashinasidan taqdim etamiz. Bosib o'tgan masofasi 260 ming km bosib o'tgan. Hadovlari yaxshi, polisi hul qilingan. Eng asosiy motorda rasot yo'q, suyagi butun, kraskasi toza, pedno qilinmagan avtomashinaga deyishyapti. Xo'p, yoqilg'isi benzin, gaz o'rnatilmagan avtomashinaga Andijonda avtomashinasi ekan. Narxi esa 5000 dollar kelishamiz, ozgina kam bor, faqat naqdga sotiladigan. Pul zarur deyilyapti.
Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz. Hyundai avtomashinasidan so'rashganda mana 2009-yil ishlab chiqarilgan Hyundai avtomashinasidan taqdim etamiz. Bosib o'tgan masofasi 233 000 km bosib o'tgan. Avtomashina kraskasi toza deyilyapti. Avtomashina motorda rasod yo'q. Top gaz balon o'rnatilgan ekan avtomashinaga 85 tallikdan ikkita bor ekan. Hop, yoqilgisi shu gazda yuradigan, faqat gaz deyilyapti. Narxi 10500 dollar kelishamiz, kam bor deyilyapti. Namanganda avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamda ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Avtomashina yaxshi saqlangan avtomashina ekan. Sizlar kutgan avtomashina Tico avtomashinasi 2001-yil ishlab chiqarilgan. Juda ko'pchilik so'radi kommentariyada 2001-yil dan Tico ko'rsating deyishganlar uchun mana Tico avtomashinasini taqdim etamiz. Bosib o'tgan masofasi 301 000 km bosib o'tgan. Yoqilgisi benzin, propan gaz o'rnatilgan avtomashinaga deyishyapti. Samarqand avtomashinasi ekan. Xo'p, narxi 27 million so'm deyilyapti. Faqat so'mda to'lanar ekan, naqd variantga yo'q deyilyapti, faqat pul zarilagan naqd sotiladigan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamda ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Xo'p, Nexia so'ragan obunachilarim uchun yana bir bor 2010-yil ishlab chiqarilgan Nexia avtomashinasidan taqdim etamiz. Avtomashina bosib o'tgan masofasi 134 000 km bosib o'tgan. Avtomashina yaxshi saqlangan avtomashina ekan. Kraskaga qilinmagan, poni toza deyilyapti avtomashina. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor ekan, 100 tal, to'rpakalinali. Avtomashinaning narxiga keladigan bo'lsa, narxi 5100 dollar kelishamiz, kam bor deyishyapti. Andijonda avtomashinasi ekan, variantga yo'q, faqat naqdga deyilyapti avtomashina. Ozgina pul zarilagan variantga, lekin sotilmaydi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanishingiz mumkin. Yana bir bor Nexia avtomashinasidan so'raganlar uchun Nexia avtomashinasini taqdim etamiz. 1.6 motorli 2014-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinamiz. Bosib o'tgan masofasi 87 000 km bosib o'tgan. Yoqilgisi benzin, propan gazi bor ekan avtomashina. Kraskasi toza bu avtomashinamizda ham, petno-metno yo'q avtomashinada. Xadovoylari yaxshi, motorda rasod yo'q deyilyapti. Avtomashinaning narxi 65 million so'm deyilyapti. Faqat naqdda, so'mda beriladigan, dollarda pichilmaydigan. Qashqadaryoning avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanib kelishgan holatda sotib olish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Nexia 1 avtomashinasidan so'rashganda Nexia 1 dan yana bir bor taqdim etamiz. 1.5 motorli Dons motorlisidan. 2007-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Avtomashina juda ko'p xizmat qilgan. Bosib o'tgan masofasi 496 000 km bosib o'tgan. Yaxshi saqlangan, lekin kraska qilinmagan avtomashina ekan. Kraskasi toza deyilyapti. Avtomashinani sakadiskalar qo'yilgan, yaxshi qaralgan. Orqa oynalari tonirovka qilingan ekan, motorda rasod yo'q, xadovoylari yaxshi. Avtomashina yoqilgisi benzin, faqat benzinda yurgan. Narxi 5000 dollar kelishamiz, kam bor deyilyapti. Faqat Toshkentda avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlar ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Spark so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yil ishlab chiqarilgan ikkinchi podessali Spark avtomashinasidan taqdim etamiz. Avtomashina ishlab chiqarilgan yili 2019-yil ishlab chiqarilgan, bosib o'tgan masofa 8600 km bosib o'tgan, kraskasi toza, avtomashina hech qancha yurmagan, faqat uyga olib kelgan, aqa-baqa mingan, ko'tarib qo'ygan keyin avtomashina deyilyapti. Xo'p, narxi 8600 dollar kelishamiz, kam bor deb aytib o'tishyapti. Avtomashina faqat gazda yurgan, benzin o'rnatilmagan ekan avtomashinaga. Toshkentda avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamda ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Ana Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun eng oxirida Lacetti avtomashinasidan 2013 birinchi podessa mexanika korobkalisidan ko'rsatamiz. Avtomashina prostoy avtomashina. Oldali birinchi chiqqanlaridan 2013, bosib o'tgan masofasi 92 000 km bosib o'tgan, kraska poni 100% toza deyilyapti. Avtomashina motorda rasod yo'q, xadovoylari yaxshi, abdullar almashtirilgan ekan avtomashinani. Narxi 7700 dollar kelishamiz, kam bor deyilyapti. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor, 100 talik, to'rpakalinali.
Samarqandda avtomashinasi ekan. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamda ekranda turibdi. Bemalol bog'lanib kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Shu bilan videomizni tugatamiz. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring.